Maredo taqdim etadi. Esinglarda bo'lsa, ushbu xonadonimizni storieslarda ko'rsatgan edik. Bugun Maredo 0 dan 100 foizgacha ushbu xonadonning barcha mebellarini full versiyada topshirdi. Marhamat. Ranglar uyg'unligidagi mebel va eshiklarimiz aynan siz uchun. Jamoamiz bilan minimal, nafis va zamonaviy jihozlarni jamlashga harakat qildik. Skandinaviya uslubidagi kulrang, oq va jigarrang ranglar mosligida mebellarni yig'dik. Oshxona jihozlari, eshiklar, mehmonxona uchun to'liq mebellar va umumanlik uchun tumbuchkalar ham jamoamiz tomonidan mijozimiz xohlaganlaridek tayyorlab berildi. Turkiya materiallari asosida qilingan yotoqxona mebellari, antiqa tumbuchkalar, jovon, bolalar xonasi mebellarini tayyorlab berdi. Ha, bolajonlarning dars qilishlari uchun shinam dizaynga ega bo'lgan mebellarni ham unutmadik. Siz bizga murojaat qiling, biz siz bilan orzungizdagi interyerni birgalikda yaratishga yordam beramiz. Dizayn proyekt bo'yicha oson, tez va sifatli mebellarni qabul qilish uchun Maredoga murojaat qiling. Bizani kuzatishda davom etib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Maredo vaqtingizni qadrlaydi.